Biz to'ylaringiz muborak bo'lsin. Kelin poshamiz tayyor bo'lsinlar. Yor-yor sadolar orasida davramiz markazga taklif etamiz. Qani marhamat kelin poshamizni taklif etamiz. Chiroyli duolar bilan ochib berasizlar endi. Qani onajonimiz marhamat, xojonamizga yuzlanamiz. Yangi yillarga, aynamlar baxtli bo'lsin, oltin taxtli bo'lsin, ulug'lari ko'p bo'lsin, o'lib o'tsin, qaynata qaynani siylag'ich kelin bo'lsin. Qancha xursandchilik bo'lsin, ayna. Yana ajil shukunda beshik to'ylarda o'tiraq. Yel rahmat onajonimizni duolariga bir chiroyli olqishlab qo'yaylik. Kelgan aziz mehmonjonlarimiz, sizlarga davramiz markazda tartib saqlab olishlaringizni so'rab qolaman. Demak, chiroyli o'zbekonam, millioner zamonaviy kelin salomlarimizni Mohidilxon tayyor bo'lsangiz boshladik. Marhamat.
barchamiz hayajonlar bilan keling mana bir qadam oldiga chiqing. Bu yerda ayollar ko'p tanimaymiz. Yuragimda bordi, sizimni salomimga qo'shib-qo'shib aytayin. Yo'llaringizda gullaringiz to'p-to'pida. Mana shu bizda ham ayajoningizga kelin bo'laman degan qizlar ko'p-ko'pida. Gulshoxini changitingiz, changitingiz. Nechta go'zallarni sinalamada kelinlarda SMS'lar yozib, changitingiz. Sizga tegolmagan qizlar sochlarini tarab, lablarini bo'yib, o'qishlari bitib qolib ketdi. Yangi nomda turgan kelin pasha bitta uchrashuvda ilib ketdi. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylan kiyovdara, sizga salom yor yor. Fazli davramizda kelin poshamiz yangi jonlaridan ikki og'iz salomlari bor ekan, yangi jon xolalari ekan o'zi. Chiroyli salomlarini sizlar uchun armog'on qilmoqchiman. Marhamat yangi jonimiz. Boshladik-ku boshladik, yonga piyof tashladik, yechdi oling azizlar, kelin salomni boshladik. Tog'u toshni gul qilgan, ikki yoshni bir qilgan, yechdi oling Alloh jonim sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul ayna parvardigor, senga salom yor yor. Farzand deb jonim bergan, faqat baxtin o'yla. Bolalik chog'imda yetkalab suyib, oydin oqshomlarda sochim silarding, hatto tushlarimda baxtimni tilab, kaftingni to'ldirib duo qilarding. Onajon qalbingga mehrimni qutib, har bitta so'zingni hikmat deb bilgin, bebaho kunlaring ko'zimga surtib, tabarruk poyingga sajdalar qilgin. Qaynonasi shunday kuyov bolani o'stirgan qaynonasi ayajonisiga salom. Thank you.
جانم کیوبلا مخفی بود. یه رحمت بسیار دخوی وارد تو متن برای تغییر هم. شجاع پرفی سدال مسمان سیلیم لیکن سی حواس کردم ده.